Oylarga, ey ketamizmi sayoz salqin joylarga, yo ketamizmi yana yerdan chiroq to'ylarga. Yur muhabbat, ketdik bu yerdan, qol muhabbat, qol muhabbat. Akalar, urma meni, akalar, so'kma meni. O'lgunimcha Qashqadaryoliklar, sizlarni yaxshi ko'raman. Nasib bo'lsa, hali ko'p to'ylaringga kelaman. Ruxsat bersalaring, bir Qashqadaryocha Shomurod bobom sozidan ham aytib beraman, hey. Hey! Avvalda davom etyapti bazmimiz. Turmush chiqib vaqt o'tadi. Ha. Hay haya! Yugurayimda yelayib, yelda davr surayib. Aha, bitta o'ynang endi. Qashqadaryoliklar, doim to'ylaringga kelayin. Nasib bo'lsa, do'mbiramni to'ylaringda chalayin. Kelayin bir maydon Shomurod bobom sozidan biyigillardan olayin. Biyigil, biyigil, ravzangul, kipaklari xirpangul. Hay haya! Hey! Yuguradi, yeladi. Ha, ikki bloger yozib qoladi. Bugun qarang, kanaliga YouTube'ga soladi. Mulla aka bu tomon aktiv, bu tomon qachon iladi ya? Davron surganma, bu o'ng tomonima kirna kirganma. Al tortib tur. Shamol bo'lding sen bu yoqqa, o'ng tomon, chap tomonga o'tib tur. O'tdilar dunyolar barchasi, mehmon ekan bilmadim. 5 kun ekan dunyolar, davron ekan bilmadim. Oradan qancha kunlar o'tdi, mehmon ekanin bilmadim. Yaxshi bo'layapti maracham bu o'tirishlar. Yaxshi jarashadi yoshlikda yurishlari. Mana bitib salamali qilib turishlari. Necha kun mehmon ekanin bilmadim. Do'mbira chertgan qo'llarim, sayragan to'ylarda tillarim, ya uylarda ochilgan gullarim, qoplama qoplama topgan pullarim, qaraganda o'zimga tiyar tegmasini bilmadim. Boqadi degani ullarim, qaraganda boqar boqmasini bilmadim. Xayrli o'ynab qarang kulganim, jigirganim, yelganim. Ko'nglim yarim bo'lib qolyapti, bir tomoni naq bo'lib, bir tomoni ilganim. Hey. Bir tomondan kelmasa ham mullajon, so'lg'an gulday so'lg'anim. Polvon akalar bilan o'tiribmiz. Otalarda aytgan uyat bo'ladi. Bu tomon aktiv bo'ldi, hech bo'lmasa sheris qilmasalaring ham uyat bo'ladi. O'ynab qara, kulib olganma. Ya mullajon bularni xotini shilib olganma. Boshladi, boshladi. Har vaqtda ko'ngil bo'lsin. Ya o'ng tomonlar ham, sizlarning ham qo'ling yengil bo'lsin. Yeganing bo'lsin shakalar, nasib bo'lsa bu to'ylaringga bo'lsin zakalar. Ko'p taylab yurganmisan, alamida borib kechqurun chechama uqalata. Ko'p ketib qolsa olasan akalar, orttirib bir chechamga ya shakalar. Aytayinda bir maydon, endi qarang erkalar. Mingan oting qoshqacha, umrlarda ko'raver, yuzdan oshib yoshqacha. Qashqadaryo trendga chiqding, ular ko'pkarni taylashing boshqacha. Yugurayinda endi qara yelayin. Keldi davr endi qara surayin. Har doim qarang to'ylaring kelaya. Oytarlar bo'ldi endi erkalab. Do'stim, do'stim. Ey mening Jamol bo'lding do'stim. Ey Marat bloger do'stim. Ey mening Fayzulla bloger do'stim. One, two, three, four. Qashqadaryo, I love you. O, rahmat, rahmat. Gap yo'q, lekin Ovoz tegmasin. Bu yoqqa choy berish kerak edi tomog'i.